Tezkor xabar. Tashqi ishlar vazirligi Afg'oniston bilan chegaradagi vaziyat bo'yicha bayonot berdi. Davlat xavfsizligi xizmati 84 nafar afg'on harbiy xizmatchisini qo'lga olgan. Keltirilishicha, 2021 yil 14 avgust kuni Afg'oniston qurolli kuchlarining 84 nafar harbiy xizmatchisiga guruh davlat chegarasini kesib o'tgan va ular O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati chegara otryadlari tomonidan ushlangan. Afg'oniston harbiylari uch yaradorga tibbiy yordam ko'rsatishni so'ragan. Ta'kidlanishicha, Afg'oniston fuqarosi sanitariya-epidemiologiya tadbirlari o'tkazilgan, ularning ayrimlariga tibbiy yordam ko'rsatilgan. Shuningdek, oziq-ovqat va ularning vaqtinchalik joylashishi tashkil etilgan. Shu bilan birga, Termiz-Hayraton ko'prigining Afg'oniston qismida Afg'oniston hukumat kuchlarining harbiy xizmatchilari to'planganligi qayd etilgan. Bu shaxslarga gumanitar yordam ko'rsatish choralari ko'rilmoqda. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Afg'oniston fuqarolarining o'z vatanlariga qaytishi va Termiz-Hayraton ko'prigi hududiga vaziyatni tartibga solish bo'yicha Afg'oniston tomon bilan muzokaralar olib borilmoqda. Qayd etilishicha, 14 avgust kuni davomida Termiz-Mozori-Sharif Termiz yo'l uchastkasida xizmat ko'rsatuvchi O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini vatanga qaytarish tashkil etilgan. Tashqi ishlar vazirligining ta'kidlashicha, davlat chegarasini qo'riqlash va himoya qilish kuchaytirilgan rejimda olib borilmoqda. Barcha zaruriy xavfsizlik choralari ko'rilgan. Termiz xavfsizlik idoralari rahbarlari va davlat hokimiyati vakillaridan iborat tezkor shtab joylashtirilgan. Avvalroq Taliban harakati O'zbekistonga chegaradosh bo'lgan shaharni qo'lga olgani haqida xabar berilgandi. Shuningdek, Marshal Do'stum O'zbekistonga qochib o'tganligi aytilgan. Afg'oniston poytaxti Kobulda Taliban harakati va hukumat askarlari o'rtasida qurolli to'qnashuvlar bo'layotganligi aytilmoqda. G'arbida tanker portlash oqibatida kamida 20 kishi halok bo'ldi. AQSh diplomatlari Qobuldagi elchixonadan evakuatsiya qilish boshlandi. Afg'oniston qurolli kuchlarining harbiy xizmatchilaridan tashkil topgan guruh O'zbekistonga kiritildi. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi Afg'oniston bilan davlat chegarasidagi vaziyat haqida ma'lumot berdi. Tezkor xabar. Taliban harakati a'zolari Qobulga yaqinlashmoqda. Taliban harakati Qobul shahriga atigi 30 km uzoqlikdagi Vardakning Maydon shahar shahriga yetib keldi. Bu shahar poytaxtga kirish darvozasi hisoblanadi. Maydon shahar markaziy maydoni Vardak viloyatlari Taliban tomonidan qo'lga olingan. Ma'lum bo'lishicha, Qobuldagi politsiya bo'limida katta portlash sodir bo'lgan.